Mana Istara bor ekan, akalar. 2014-yil, oppoq цвет da. Mana oldilarini, обрисовка larini go'zal qilib, выписка sini yangi выписка larda qildirib qo'ygan ekan. Aka, buni пробег i qancha? 325. 325 ming yurgan. Краска si qanaqa? Kapot kiringlar. Kapot кирилловый. Motor ходовой larda ish yo'q, a? Zo'r. Pozitsiyasi? 2 ABS. Ikkinchi pozitsiya. Konditsioner, ABS lari bor. Bor. Xo'p, necha pul deyapti, aka, bu? 4 5700 kami bor. 5700 dollar kami bor ekan. O'tkazib oladigan bo'lsa, 200 dollarmi, 300 dollarmi o't beramiz. Ha, 5700 dollar kami bor. Agar оформление qilib oladigan bo'lsanglar, 200-300 dollar o't berar ekan, akalar. Beramiz. Motor ходовой da ishi yo'q. Variantga chiqadimi, chiqmaydimi? Chiqadi. Necha pul borga? Eng kami 3000 bo'lishi kerak. 3000 dollar puli borga variantga chiqaverar ekan. Telefon nomeringiz? 94 94 568 568 45 45. 45 45. Monosini olyapsiz. Aha. Ko'pagani qo'ydim. Akalar, mana yana bitta Spark avtomashinasi, стальной цвет da, 2012-yil, Toshkent motor, корейский motor. Toshkent motor. Toshkent motor ekan, akalar, xudo xohlasa. Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya. Краска si bor. 40% cha краска si bor deyapti. Balonlari mana archa holatda, yumshoq holatda turibdi, akalar. Xo'p, gen chiqaradi. Mana. Birinchi pozitsiya. Konditsioneri yo'q a buni? Yo'q, konditsioner. Konditsioneri bo'lmaydi. Yo'q. Yo'q, nimaga? Mana salonlarni ham bir qator ko'rsatib beradigan bo'lsak, akalar. Yaxshi holatda turibdi, akalar. Polilari, чехол lari bor. Пробег i qancha buni? Bu 300. 300 ming yurgan ekan, akalar. Keyin доверенность berilar ekan. Ha, beriladi. Xo'p, variantga chiqaradi bu ham. Chiqadi. Necha pul borga? 2000 bo'lsin. 2000 dollar puli borga variantga beraverar ekan. Birinchi pozitsiya. Pechkalari чётко ishlaydi. Ha, pechka bor. Zo'r. Benzin, metanmi? Ha, Benzin, metan ekan. Xo'p, telefon nomeringiz? 94 94 568 568 45 45. 45 45. Aka, bu narxi necha pul dedingiz hozir? 4,5 mingdan. 4,5 ming dollardan o'tib berilar ekan. 2000 dollar puli borga variantga ham beraverar ekan. Keyin доверенность berilaverar ekan. Mana mashina. Avaz aka, tinchlik. Akamizdan yana bitta Spark avtomashinasi. Gang цвет da, стальной. Bitta Xo'p, eshik, orqa balonlari kapotga go'zal holatda. Bitta eshik, Orqa kapot. mana eshikda, Yo'q, orqa nima? Ha. Passajir tomondagi eshikda va kapotda, orqa kapotda bor. Keyin Mana eshik. Ha, orqa kapot bilan shu eshikda xolos. Ikki dona detalda краска si bor ekan. Birinchi pozitsiya. Bu ham birinchi pozitsiya. Hop, 355 ming. 355 ming yurgan ekan, Gen. akalar. Gen chiqar ekan, gang цвет da. Hop, краска si shu ikkita detalda bor xolos. Birinchi pozitsiya. 355 ming yurgan ekan, akalar. Balonlari go'zal holatda turibdi, akalar. Ana bir qator ichini ham ko'rsatib qo'yamiz. Yaxshi holatda turibdi, akalar. Metan bu ham, aka. Metan, benzin чётко yuraveradi. Mana, akalar, salonlari go'zal holatda turibdi. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Andijonda mashinasi necha pul deyapti, aka, bu? Bu ham 4,5 mingdan. 4500 dollar kami bor ekan. Variantga chiqadi bu ham. Ha, chiqadi. 2000 dollar puli bor ham. 2000. 2000 dollar puli borga variantga chiqaverar ekan. Telefon nomeringiz? 94 94 568 568 45 45. 45 45. Past kanalmi? Обзор Salmon, aka, yozingda, Обзор Salmon deb yozsa chiqadi. Mana ham bor. Aha. Tamom. Aha. 2012-yil, oppoq цвет da, akalar, Spark avtomashinasi. Mana. Xo'p, motor, ходовой lari yaxshi holatda turibdi. Nechinchi yil ekan bu? 2012 mi? 2012-yil. Xo'p, aka, bu краска si qayerlarda bor? Kapot крыло, ikkita сапачок da bor. Ha, kapot, крыло, ikkicha сапачок da bor deyapti. Qolgan joylari top-toza. Yurishi zo'r, ha, xudo xohlasa. Xo'p, motor ходовой larda ish yo'q, ha? Birinchi pozitsiya. Yevrom. Ha, 1 yevro. Konditsionerlar ishlaydi. Konditsionerlar ishlaydi ekan, akalar. Xudo xohlasa, balonlari yumshoq balonlar taqilgan mana. Yaxshi. Чехол lari, polilari bor deyapti. Metanda. Akalar, mana чехол lari bor, polilari bor. Orqa tarafda mana ko'rib turganingizdek oppoq цвет da. Chiqadi. Generalni chiqarar ekan. Xo'p. Necha pul deyapti endi, aka, bu? 5200 dan o'tib beramiz. 5200 dollar gen chiqadigan, Ha, gen. to'rtta anaqasida boradigan nimasida to'rtta detalida anaqasi bor ekan, ha? Краска si bor ekan. Qolgan joylari top toza ekan, akalar. Xo'p. Necha pul dedingiz? 5000. 5200. 5200 dollardan tushib beriladi. 2000 dollar pul borga variantga chiqaveradi. Telefon nomeringiz? 94 94 568 568 45 45. 45 45. Bolasini ham ol yana. Aha. 2012-yil oppoq цвет da Spark avtomashinasi, akalar. Generalniy chiqaradigan краска si, aka. Kapot kiringlar. Краска si kapot крыло da bor. Motor ходовой. Hop. Orqa kapotdan, aka, orqa kapotda. Ha, oldi kapot bilan bu крыло da bor, a. Hop, salonlarda mana, akalar, ko'rib turganingizdek mehnat qilinganligi, xizmat qilinganligi bilinib turibdi. Motori Toshkent motori. Toshkent motori ekan, akalar. Pozitsiyasi birinchi pozitsiya ekan, akalar. Hop, mana. Konditsionerlari yo'q, birinchi pozitsiyani o'zi motor qilingan, a? Motor qilingan, tayyor ekan, akalar. Oppoq цвет da Andijonda mashinasi. 60 partiyada. 4700 kami. 4700 dollar kami bor. Benzin, metan, a? Benzin, metan. Benzin, metan чётко yuradi, xudo xohlasa. Balonlar yaxshi. Demak, motorlar yangi qilingan, balonlari yumshoq balonlar, mana ko'rib turganingizdek Spark avtomashinasi qiziqqanlar, aka, 4700 dollar kami bor. Kami bor. Variantga chiqami, chiqmaydimi? Variantga necha pul borga? 2000 bo'lsa. 2000 dollar puli borga variantga chiqarib berar ekan 6 oydan 1 yilgacha. Ha. 6 oydan 1 yilgacha. Xo'p, telefon nomeringiz? 94 94 568 568 45 45. 45 45. Bu nima, Instagramdan chiqami? YouTube'dan, aka. Faqat YouTube. Ha, faqat YouTube. Aka, bozoringlarni bersin. Sizlarga 14 kunlik safar, ya'ni Makka Madina safarini taklif qilamiz. Bu safar mobaynida siz Saudiyaning rasmiy vizasi, ellikboshini xizmatlari, mehmonxonalar, 3 mahal Makkada, 2 mahal Madinada o'zbek milliy taomlanishlari, transport xizmatlari, bordi, keldi biletlari va qaytayotganda esa 5 litrlikda muqaddas Zamzam suvi beriladi. Paketimiz juda ham standart paket bo'lib, boyga ham, kambag'alga ham, o'rta holga ham albatta juda mos tushadi. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqib, biz bilan batafsil ma'lumotlarga ega bo'lib bog'lanishingiz mumkin. Ushbu raqamlarda Telegram, WhatsApplarimiz ham bor. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hop. Пятно si bor, Toshkent motori. Toshkent motori. Toshkent motor 2013-yil. Mana, akalar. O'zingizniki dehqonchilikmi, aka? Почти dehqonchilik. Ha. Почти dehqonchilik. Xo'p, dehqonni olishibdi, akalar. 2013-yil. Ha, demak, mana, akalar, mana balonlar yumshoq balon. Ishlarini ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Pozitsiyasi? Qaysisi ikki, aka? Ikkinchi pozitsiya. Konditsioner, ABS. ABS yo'q. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek go'zal holatda turibdi, akalar. Полик lari, чехол lari bor ekan. Gaz, metan, a? Metan, benzin чётко ishlaydi. Xo'p, краска si yo'q, top toza. Variantga ham chiqadi. Variantga ham chiqaverar ekan. 2000 puli bor ekan. Aha. Necha pul o'zi narxi? Aka, 5,5dan o'tib beramiz. 5500 dollar kami bor. Ha, picha picha o'tib. Gen chiqami, chiqmaydi? Gen chiqadi, aka. Gen chiqaverar ekan. Variantga 2000 dollar pul borga beraverar ekan. 144 ming, aka. Yurgani 144 ming yurgan ekan. 41 ming. Ha, 141 ming. Eng qizig'i, краска si umuman yo'q, anaqa yo'q deyapsiz, top toza deyapsiz. Anaqa пятно lari bor eshigida. Пятно lari bor. Mana, aka, keling. Aha. Aha. Ha, eshigida. Chizadi, qarang. Aha. Mana shu yerda. Aha. Mana yerda bor, aka. Пятно xolos. O'ziga sepilgan. Ha, tushunarli. Bo'ldi, aka. Keyin mo'rim ham. 5400 dollar kami bor dedingiz, a? Aynan, aka. Bo'ldi. Nomeri 90 268 90 90. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Bu ham Aka, Xo'p. Variantga ham berilar ekan, akalar. Xo'p. Telefon 2012-yilga 2013-yil Gang цвет da Spark avtomashinasi. Toshkent motor ekan. Birinchi pozitsiya. Yo'q, ikkinchi pozitsiya, ikkinchi pozitsiya, konditsionerlari bor ekan, a? Xudo xohlasa. ABS yo'q ekan. 2240 ming yurgan ekan. Xo'p, краска si-chi, aka? Краска si ikkita пятно, bitta detalida bor deyapti. Qaysi detalida, aka? Крыло deydi, ha? Крыло. Mana shu oldi shopir tomondagi крыло da shu bitta detali краска si bor ekan. Qolgan joylari, xudo xohlasa, toza ekan. Xo'p. Motor ходовой larda ishi bormi, yo'qmi? Motor ходовой larda ishi yo'q ekan. Balonlari mana yumshoq balon, xudo xohlasa. Стальной цвет da Spark avtomashinasi. Xo'p, narxi nechi pul endi bu, aka? 5000 dollar kami bor, a? Variantgachi? Bu ham 2000 bilan chiqadi. 2000 dollar puli borga, xudo xohlasa, variantga chiqar ekan. Gen beriladi, a? Beriladi. Gem berilar ekan. Hop, telefon nomeringiz o'sha 90 268 90 90. Qiziqqanlar, akalar, aloqaga chiqa olasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Aka, to'xtang. Hop, Mol oling bir. Manonimi? Ha, 20. Qop-qora цвет da 2020-yil Spark avtomashinasi, akalar, mana go'zal holatda turibdi. 107 ming yurgan, Hozir. top toza Spark avtomashinasi. Ichilarini ham ko'rsating. Hop. Pozitsiyasi? Pozitsiyasi 2. Ikkinchi pozitsiya ekan, akalar. Mana ko'rib turganingizdek, salonlari o'ta чёткий, mana polilari, чехол lari go'zal holatda turibdi. Hop, konditsioner АБС lari bor, a? Konditsionerlar АБС lari bor. 2020-yil. Краска sini qayerda dedingiz? Краска sini? Краска si toza, aka. Ha, краска si yo'q dedingiz, a? Top toza ekan, akalar. Пробег i? Пробег i 107 ming. 107 ming yurgan ekan atiga, akalar. Ichilarini ham ko'ring. 2020-yil. Hop, Propan, Propan, aka. Propan поколение ekan, akalar, mana go'zal holatda turibdi, akalar. Mana, akalar, propanlari to'rtinchi поколение, ha? Ha, поколение, aka. Ha, demak, akalar, mana propanda Benzinda so'raganlar bor. Uchun benzinda propanda Spark avtomashinasini man sizlarga topib qo'ydim. Necha pul deyilyapti endi, aka, bu? Bu 7700 dan o'tib beramiz. 7700 dollar kami bor ekan. Variantga chiqami, chiqmaydimi? Chiqadi, aka, 3,5 ming pul bor. 3,5 ming dollar pul borga variantga ham chiqaverar ekan. Nomerimiz aka 93 93 141 141 77 60. 77 60 ekan. 99 99 124 124 37 70. 37 70. Qiziqqanlar, akalar, aloqaga chiqa olasizlar. Bor, avtomat, aka. Manami? Mana, akalar, yana bitta Spark avtomashinasi 2017-yil, стальной цвет da. Buni puli arzon, aka. Стальной цвет da avtomashina. O'zi qilinganmi yo o'zi Avtomat qilingan, aka. Qilingan avtomat. 500 dollar. Avtomat qilingan Spark avtomashinasi. Hop, 2017-yil, pozitsiyasi? Pozitsiyasi 2, aka. АБС lari bor. АБС lari bor ekan, mana, akalar, konditsionerlari bor ekan, akkumulyatorlari чёткий. Xudo xolasa. Hop, краска si? Краска si ashyolik. Освежить qilinganmi? Полный mi? Ha. Полный освежить qilingan. Oldingi rangi qanaqa edi? O'zini цвет. Ha, o'zini цвет iga освежить qilingan ekan, akalar. Spark avtomashinasi. Aka, mashina ochajak. Ha, пробег i? Пробег i 222 ming. 222 ming yurgan. Mana, akalar, стальной цвет da, gang цвет da. Necha pul deyapti, aka? Narx arzon dedingiz. 5,5 dan o'tib beramiz. 5500 dollar 2017-yil Spark avtomashinasi. Undan kami bor. Gen chiqadi, ha? Gen chiqadi, aka. Gen chiqaverar ekan. Variantga? Chiqadi, 2000 puli bor. 2000 puli borga variantga ham qilib beraverar ekan, akalar. Mana стальной цвет da bir qator освежить bo'lgan. Motor ходовой larichi? Hamma yo'g'i чётко. Hamma yo'g'i чётко. Oladi, minadi. Расход qilmaydi, aka. Umuman расход i yo'q ekan, akalar. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Telefon nomeringiz? 93 93lik 141 141 77 60 77 60 99 99lik 124 124 37 70. 37 70. Aka, bozoringiz bersin. 15 bor, aka. Hadi. 2015-yil yana akamizdan bitta Spark avtomashinasi bor ekan. Buni oppoq цвет da, mana ko'rib turganingizdek. Xo'p, ikkinchi pozitsiya ekan, a? Ikkinchi pozitsiya. АБС lari bor ekan, mana konditsionerlari, Malibu ballar, aka. Malibu ballar bor ekan. Hozir ko'ramiz salonlarini ham. Motor ходовой da umuman ish yo'q, aka. Motor ходовой da umuman ish yo'q. Balonlari yumshoq balon, mana ko'rib turganingizdek. Xo'p, salonlarni ham bir qator gaz balonlari bor, a? Metan, a? Metan. Metan, benzin чётко yuradi, xudo xolasa. Ana, akalar. Polilari bor, чехол lari bor. Malibu bar deyapti, mana, akalar. Xo'p, ko'rib turganingizdek, go'zal holatda yam yashil чехол lar taqib qo'ygan ekan, xudo xolasa. Шумка mi eshik, aka? Shuncha. Eshiklar шумка ekan, mana. Zo'r yopilyapti, akalar. Xo'p, balonlari yumshoq balon. Metan, benzin чётко yuradi deyapti. Ходовой, motor Hamma yo'g'i javob. hamma yo'q javob. Краска si? Краска si 15%. 15% краска si bor deyapti. Qayerlarda bor, aka, masalan? Kapotda крыло da ikkita kichkina kichkina. Eshikda bir qaricha пятно si bor, aka. Tekshirib turib. To'rtta detalda, ha? Uchta. Uchta detal. Kapot, крыло. Keyin eshikda, ha, kapot, крыло, eshikda kichkina kichkina крыло da anaqasi bor ekan, ha? Либо ustalarga ko'rsatib ola olasizlar ekan, aka. Xudo xohlasa. Mana ko'rib turganingizdek, balonlar, xudo xohlasa, чётко holatda metallari turibdi. Xo'p, aka, buni necha pul deyapti endi? 5700. 5700 dollar kami bor. Variantga chiqam, chiqmaydimi? 2000 puli bor. 2000 dollar puli borga akamiz beraverar ekan. 6 oydan 1 yilgacha. 1 yilgacha, 3 yilgacha beraveradi. 3 yilgacha berila oladi. Gen, доверенность, Generalniy bo'laveradi. generalniy ham bo'laverar ekan, akalar. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Telefon nomeringiz? 93 93 141 141 77 60 77 60 99 99lik 124 124 37 70. 37 70. Qiziqqanlar akalar aloqaga chiqa olasizlar. Aka, bozoringiz bersin. 2019-yil oppoq цвет da Spark avtomashinasi. Qayerlarda краска si bor? Kapot. Крыло di uchida пятно si bor, qolgan joylari top-toza. Xudo xohlasa. Balonlari mana yumshoq balon. Nechinchi pozitsiya? Ikkinchi pozitsiya ekan. Konditsioner, ABS lari bor. Xo'p, akalar, mana ko'rib turganingizda salonlari mana go'zal holatda, o'rtacha holatda turibdi, xizmat qilingan. Пробег i qancha buni endi, aka? 256 ming yurgan. Buni ochib bersin bitta. 256 ming yurgan halol Spark avtomashinasi. Xo'p, mana. Motor, ходовой qanaqa, aka? Yaxshi, ishi yo'q, ha, xudo xohlasa. Расход, расход umuman yo'q, ha. Mana ABS lari bor ekan, konditsionerlari bor. Чёткий Spark avtomashinasi. 2019-yil. Go'zal holatda. Metan, benzin, aka. Metan, benzin. Краска si ham o'sha ikki dona detalida bor ekan. Крыло bilan kapotida. Qolgan joylar toza. Ichiga o'tmagan, ha? Крыло da пятно, kapot полный, alishgan joyi yo'q. Alishgani joy. Ichiga o'tmagan, xudo xohlasa. O'tmagan. Umuman o'tmagan, go'zal holatda ana akalar, yumshoq balonlari bor. 2019-yil. Пробег ini qancha dedingiz? 256. 256 ming yurgan Spark avtomashinasi. 6-7 yilgi mashina. Xo'p, necha pul deyapti endi, aka, bu? 6,5 ming kam. 6500 dollar kami bor. Variantga chiqami, chiqmaydimi? Yo'q, varianti. Variantga chiqmaydigan, faqat naqqa 6500 dollar kami bor ekan. Ko'pcha narsa kelishamiz. Keyin bo'laveradi hujjatda. Gen доверенность berilaver ekan. Akalar, qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. Telefon nomeringiz? 91lik 91lik 615 615 59 59 99. 99. Aka, bozoringiz bersin. Akalar, xudo xohlasa, mana Sparklarni qo'ldan kelgancha обзор qilindi. Endi bittadan like, подписка tugmalarini bosib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha kommentariyalarda o'z fikringizni qoldiringlar.